Avsi bo'lma o'rningni bil, haq buyurgan amalni qilgin. Avsi bo'lma o'rningni bil, haq buyurgan amalni qil. Yaratgan qodiringdir bu, munkir bo'lmoqqa kelding buna. Yaratgan qodiringdir bu, munkir bo'lmoqqa kelding buna. Jilavla nafsi birovni, vaqti bor tuzatgin xatoni. Jilavla nafsi birovni, vaqti bor tuzatgin xatoni. Bu dunyoyi, bu dunyoni o'tga yoqmoqqa kelding ona. Bu dunyoyi, bu dunyoni o'tga yoqmoqqa kelding ona. Jon chiqsa tindan paydodir, jism ketar yana loyadir. Jon chiqsa tindan paydodir, jism ketar yana loyadir. Bir o'zingga yetti joydan qasr qurmoqqa kelding ona. Bir o'zingga yetti joydan qasr qurmoqqa kelding ona. Yashashga kelding hayotga, qolmayam oldiga o'tga. Yashashga kelding hayotga, qolmayam oldiga o'tga. Odamdek mo'tabar zotga isnod bo'lmoqqa kelding ona. Odamdek mo'tabar zotga isnod bo'lmoqqa kelding ona. Yomon ko'rma azim jonni, izga qoldirgan shaytonni. Yomon ko'rma azim jonni, izga qoldirgan shaytonni. Qalbiga turgan sof vijdonni ado qilmoqqa kelding ona. Qalbiga turgan sof vijdonni ado qilmoqqa kelding ona. Kafir bo'lmoqqa kelding ona. Munkir bo'lmoqqa kelding ajoyib bir inson bo'lsin, yurtboshimdan sog' bo'lsinlar. Sizlarning ishlaringizga omading bo'lsin. Nima deydi, san'atkorchilik yaxshi inson bilan qalaversa ham, boshqa narsa ham qilib faqat to'y bo'lsin. Faqat to'y bo'lsin, ovozga ovoz qo'shilsin. Doim mana shu barakasini bizning Alloh akbar to'ydan xalqni boshqa emas, san'atkorchilar yaxshi. Avvalambor assalomu alaykum. Hurmatli aziz uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mezmonlar. Mana bugun Mirishkor elida bir ajoyib kun, yaxshi to'yni guvohi bo'lib turibmiz. Yangi iplar sulolasida Sunnat akamiz boshchilik mana shu darxonada qo'shaloq to'ylar. Alloh taolo mana shu sunnat bo'ladigan janchalarimizni umrlarini ziyoda qilib, ota-onasi orzu qilgandek insonlar bo'lib kelajakda mana shu Mirishkor elini butun O'rta Osiyoga tanitadigan yigitlar bo'lsin. Bugun
sizlarga bir ikki jup ashula aytish niyatida keldik. Sizlarni xursand qilish uchun, sizlarni ko'ngillaringizda xushnud qilish uchun kelsak, ne ko'z bilan ko'raylikki haqiqiy san'at ustidan tushdigazlar. Iloyim mana shunaqangi san'atni sizlarga o'xshagan eshituvchilar bor bo'lsin. San'atni abadiy qolishiga san'atkor emas, xalq sizlar baholaysizlar. Mana shunaqangi mumtoz klassik ashulalarni yana bir tor bir doirada. Men sizlardan iltimos qilaman, ustozga bir qarsak chalib bersanglar. Mana bu kaseta qo'yib to'yma-to'y yurib, u xitirlik qilib deydimi, nima deydi? Ularni nima deb atash mumkin? U nima deb atasangiz ham kam. Ularniki o'tkinchi. Yana 50 yildan keyin ham ustani eslaysizlar, xudo xolasa. 50 yildan keyin ham bir tor bir doirada men maza qildim. 5 minut o'tirib 2 kuplet ashulaga men maza qildim, to'g'risi yurakdan. Shuning uchun devoniyning bir so'zi bor. Ahli majlis tinglasa qaysi g'azalxon istamas deydi. Ustani bu darajada jon kuydirib aytishiga siz aziz eshituvchilar sababchisizlar. Sizlar shunday o'tirib eshitib turganlaringiz uchun ustoz meni ko'rib barhoji o'shib ketdilar, ilhomga kelib ketdilar meni ko'rib. Xursand bo'ldim azizlar. Mana shu san'atga bo'lgan shinavandalik, mehr, muhabbat hech qachon so'nmasin, o'lmasin. Sizlarga xizmat qilib biz san'atkorlar hech qachon charchamaylik. San'atkor xalqniki, san'at ham xalqniki. San'atkor xalqning xizmatkori. Biz siz aziz insonlarga, san'at shinavandalarga xizmat qilib, ashula aytib, mehnat qilib, sizlarni xushnud qilganimizdan bag'oyatda xursand bo'lamiz azizlar. Maza qilib o'tiring, biz ham qo'ldan kelgancha bahol qudrat xizmat qilamiz. Maza qilib o'tiring azizlar, sizlarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Ey ko'ngil mehnat qilmay rohatlanish oson emas. Ey o'g'il mehnat qilmay rohatlanish oson emas. Qilmayin hojat barar, olqish olish oson emas. Qilmayin hojat barar, olqish olish oson emas. Sevsang urug' hosil bergay, har ekin vaqtin bilib. Sevsang urug' hosil bergay, bilmay yuzga qilma sen zo'r. Dehqon bo'lish oson emas, bilmay yuzga qilma sen zo'r. Dehqon bo'lish oson emas. Sehar kim uchun bulbul tayab, tambur çalış oson emas. Tambur çalış oson emas. Kim uchun bulbul tayab, tambur çalış oson emas.
açgın közün kim buldun sen kim yedin ey oğlum açgın közün kim buldun sen kim yedin meyvesi lezzetlidir bağban buluş asan emas meyvesi lezzetlidir bağban buluş asan emas baba Rüstem bilgenin yazgın çün töküp mihrin verir baba Rüstem bilgenin yazgın çün töküp mihrin verir aytkeni bir söz bilen avlum buluş asan emas aytkeni bir söz bilen avlum buluş asan emas tandır çalış asan emas toylar kılış asan emas Ayı zavrun mahtamanım benim Ayı zavrun mahtamanım benim Kavlu hatin müşkiley hanım benim Hem yüzündün durgan tanım benim Qameti servi xiramanım benim Lebleri gülbergi xandanım benim bir yüzüne gül aya aşık olmuşam Rahmet Berçenin maksudu gülren aya aşık olmuşam Bülbülem bağıra kavgaya aşık olmuşam Öz gayip zülleri yıldaya aşık olmuşam Benzinim bayan içine bir seraya aşık olmuşam Gevrem içine yargam indir menzilim sehrada Lotuşum gamlussadır okşamışam parade Saldı işkımdın baracamu ciğerim o da hey Vadariga geçti ömrüm zaya verdim vadey Ah külgamga süküp bir küye aşık olmuşam Çendamız terem Damızın fi kastiye üzümüzünden terem İmağımdan bir yolu küllüm handan terem Bir garip aşık menem yorsun çendamız terem Geceyi gündüz bilin ulhaya aşık olmuşam
İstemez yavrum benim ul yaraz yavrum yok benim. Kalmışım ayrı olup gayrime de yavrum yok benim. Aldı canım müsküt yıktı yavrum yok benim. Gelse aklımı arar gitse kara yavrum yok benim. Kiprigim o kaşlarım ul aşık olmuşum. Ay tadırım aktım kılığımdan bundaki ona uğradım. Seyretip vardım felekten lavmaki ona uğradım. Kim beni resva kılımdır işbiki ona uğradım. 72 şehrilemin birlik ona uğradım. Çünkü sen gerdan sapi nizaya aşık olmuşam. Eğer ağlar bir yüzü gül aya aşığım uşağım. Kişi minnet bilen nam kazanmasa, kişi minnet bilen nam kazanmasa, gelen devletinin peyonu bulmaz. Her sözünü pehmine yetip söylese, kutular ölümden gümanı bulmaz. Kutular ölümden gümanı bulmaz. Bihüde dünyada kaygı yegenli, her yeter yetmez esrin bir genli. Bihüde dünyada kaygı yegenli, her yeter yetmez esrin bir genli. Bilip durup yalgan sözünü degenin ağrı namusu yok vicdanı bulmaz. Bilip durup yalgan sözünü degenin ağrı namusu yok vicdanı bulmaz.
yurttan göçse, şahlıktan ayrılıp tahtından düşse, ben senden ayrılıp tahtından düşse, bekning hiçbir aytkan degen olmaz. Şahның hiçbir aytkan degen olmaz. Aşık bulan ölesi yok diridir. Ben garibançına aşıkның biridir. Ben garibançına aşıkның biridir. Günde gelip onun devranı bulmaz. Ben garibançına aşıkның biridir. Günde gelip onun devranı bulmaz. Gelmese gelmesin imkanı bulmaz. Sıra düzeltmekle imkanı bulmaz. Teşekkürler azizlar. Alkışlagan qo'llaringiz dard ko'rmasin ilayim. Endi beodoblik bo'lmasin. Bana qarib 4 jup ashula aytdim. Endi ustani oldida beodoblik bo'lmasin. Biza shoir san'atkorlar hisoblanamiz. Ustay 1-2 jup ashula aytsin, biz shu yerdamiz. Shu to'y tugaguncha biz shu yerdan ketish yo'q. Agar kelsak mana bu yerda bir ovchi bor, Jasurda amakisi. Shu qo'rqitib olib keldi mana shu yerga. Agar shu to'yga bormasang otaman dedi. Keyin qaytdim qo'rqqanimdan. Ha, yonida bilaman. Shuning uchun usta kelasiz siz. Ha, usta keling. Navbat bilan sizdan bir jup eshitalik, keyin men yana tayyorman. Xudo xolasa birin-birin. Ha. Bekzod kepti qarsak bo'lsin. Keyin rahmat azizlar, rahmat. Keyin mana opa-singillar ham qarab o'tiribdilar. Shular uchun ham 1-2 jup o'yinbob narsalar ham aytamiz. So'ngina qarab, shular uchun ham 1-2 jup o'yinbob narsalar ham aytamiz. Usta? Rahmat, yashang. Rahmat. Yashang, katta rahmat. Rahmat Bekzodjon, men o'zim juda Bekzodni yaxshi ko'raman. Haqiqatan ham shu Qashqadaryoga bitta eng yaxshi san'atkorchi bo'lsa, shu Bekzodni men tan olaman o'zim. Shaxsan nimaga deganda, mana Komiljon boboga, Otajon akaga, mana Bomrod akalar juda bir yaqin ovoziga ega san'atkorchida bu kishi. Men o'zim juda hurmat qilaman. San'atiga rahmat, ko'z tegmasin Bekzodjon. Bundan baland cho'qqilar erishing. Rahmat canım, rahmat. Bitta yordam qiling, endi bir qarri san'atkorchida bu. Dostlar bir dilberi camu cihanım var benim.
Ağra zigil kavmeti serviranım barmanım Fırkatin der özüşüp ahıpıganım barmanım Ağ kime uçup da havluna tavanım barmanım Söz işkide basıda gınhanım barmanım Her kıyam bakkan çocuğunun öğütlerini solar Reşşeler cihanım uzunlar ve ki ömrüm kıskanır Taqatım sabrim tügerer mumre könlüm kular İşveler zahur kılıp andak cihanımlı olar Ve zahur dilberin mihribanım barmanım Kebi avvalar Bulmamış ağlamda mendi Bıhtinice kavralar Teyicrandan yüreğim Boldu yüzmü pavralar Kavra bağlaktı cigerden Kavra bulgan yavralar Şöyle derdi bir kırar Bir amanım barmanım Perdeden görsettiniz Ağlam kavuşayacağım Düştü oşunlarca yüzmünde o dile Kavuplanım Zulbaşımız delini Aşıp döküldü her zaman Bir tayı üstüne salıp yollarını ki durdurmam Bir acayip malık koşayıp kralım barmanı Ne sebepten bilmedim bu çeşme gir yavluk sana Bilseniz indi yakın bu benle permağlık sana Dünyada yetmez mi indi kuş bu sultanlık sana Her zaman yağdım da heyride bu canım barmanı Dostlar bir dilberi canım cihanım Barmani